Qo'shnimni 500 dollarli mushugi matrasimga sap-sariqqina qilib ish bajarib qo'ydi. E, sanimi deb qafasiga solib qo'ydim. E, mayli, shu bahonada 10 yillik matrasimni yuvib olaman. Как раз Roboclean пылесос imni matras yuvadigan насадка si bor. Yarim soatga qolmasdan matrasimni top-toza qilib yuvib oldim. Endi matrasdan chiqqan kir suvni ko'ringlar. Oynalarni ochib qo'yuvdim, matrasim yarim kunga qolmasdan qup-quruq bo'ldi. Matras yuvadigan насадка bilan gilamni yuvsanglar ham bo'ladi. Bundan tashqari divanni yuvadigan насадка si, divanni пылесос qiladigan насадка si, bo'y yetmaydigan потолок dagi, lyustradagi islarni oladigan насадка si, обой dagi changlarni пылесос qiladigan щётка li насадка si ham bor. Xullas, bu пылесос ni imkoniyatlari juda ham ko'p. Bitta videoga sig'dira olmayman. Bu пылесос ni Elor dilerdan 24 oyga bo'lib-bo'lib foizsiz to'lashga oldim. Siz ham xarid qilmoqchi bo'lsangiz, ekrandagi nomerlarga qo'ng'iroq qiling. Mani nomimdan chiqsangiz, chegirma qilib berishadi. Sovg'asiga германский qozon набор am olasizlar. Videoga like bosgan har bir ayol qizimizga shu пылесос nasib qilsin.